Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, tandirchilar. Mana bugun Samarqand viloyati, Aziz bozor, Gagarin ko'chasida bu ukalarimiz bizlarga tandir qurib berdi. Mana o'zim ham yordam qildim. Tandirlari o'ta sifatli, mana ko'rishlaring mumkin. Bizlar ishonmasdan mana shu uni Samarqanddan vodiyga chaqirdi. Samarqandga vodiydan chaqirgan edi, ukalarimiz kelib qurib Vodiydan berdi. Kelishdi. Vodiydan o'zlari moshina bilan ortib kelib, hamma jihozi bilan qilib Dastlabki. Berdi. Bizlarga yoqdi. Agar kimki shunday qildirmoqchi bo'lsa, marhamat, uchrashishlaringiz mumkin. Bizlarga ma'qul bo'ldi lekin. Bizlar rahmat aytyapmiz, sizlar ham rahmat aytib qolasizlar deb o'ylayman, umid qilaman. Ha. Ha, mana shuni o'zim o'z xohishim bilan gapiryapman. O'zim chaqirtirgan edim bularni. Shu yordam qildik mana o'zimiz. Chiroyli Gap yo'q, gap yo'q. bolalar. Joninglar Ana salomat. O'zbekiston bo'yicha chaqiraversin. Aytdik. O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Bering birini. Mana ichlari. Bu hozir chiqib ko'rmadim bu.